Salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Demek bugün bu mavzuyumuzda nedir? Hakkoller bir tane bir sevapla başlıyoruz. Bu çarıkhan bilen Nerezi Rahan kırışken de öyle çıkıp gitip konuşup da. Başlarımız kırgan adam devam ettik işte biraz da. Bir tez kıram verken bu ise neydi kıramıydı? Doğru yazgan bu ise kıradı. İsim denendirildi, ismini yazıp poşta denendirildi. Poştanın doğru yazışı kere. Korkçilik aç poştanın yazışı da hata kılarken poştanın beni mesela nimet ilik altı bölgeme mesela ilik altı mail ruda koyarken küçükçeni koymasak. Ben şu küçükçeni koyulmasa a küçükçe mail ruda koysam kire öğrendim. Ben şu küçükçe bilgisini koymasa sistemi kabul kılmıyordu. Başka korkçilik kralın mevmenliğinin sebebi ben şu böyledi. Bir poşetini yazganda küçük bir kısım koymaydı. Mali kırış, yorgan olar kırık falan. Mali çatak yerine bir kalap koyamam. Hop. Webinar başlandı. Hop. Yok. Kanakadır gülük borç gerek, menden uzunluk borç bor. Kanakadır sistemi de tizimde hatalı bası gerek. Hop, demek biz oşa sağda kariyeri istedik başlayımız. Onda aval biz adeti halatta Skywalk Community kampanyasına hoş gelip sizliyimiz. Kim olsa 100-200 yıldaki en gerek sağa hayatlık transport tiziminin egelerini sebebi hoş gelip sizde baytamız. Ve sizlerimizi yani doğumi halatta doğumi tuvalımız. Osmanlı Dünya Ham Cemiyeti yani Skywalk Community muvaffakiyet kıyıltıcı adli kademler. Şu adli kademler mesela ortadaki sarı bilgi dengesiz siz kalan atrafsız cemaatiniz. Sizi tizim ingizde varınız. Ben şu tizim geçimde akarte tizimleri ege vuruşu için adli gine kademlerimiz örgütü varıyamız huzurluğunda. Demek ki termelerle uzun tanıştı vatıdan ben hanım arası olur. 1970-1990 yılında bağlanır bu işe. 99. yıldan 2014. yılında çetabı kanunlar kullandım. 2014. yıldan başlayıp ben şu an Skywalk Community kampanyası teşekkürler var. Aldığım gibi brand Skyway. Hazır ki brandımız o isteyinç. Bizi platformumuz ise Skywalk Community. 2018. yılda bunu şu regional rahmetli bir muhtemel. Demek ki bunun bazı oyumuz. 5 yıldızlık demek tarmak ve marketing bu çağal kolatineri trener Michael Bank yaratkan 5 yıldızlık satış tizimi de bunlarla takdimatını organı varımız. Bugün bu modülümüz 6. modül soplanadı. Demek 6. modülümüz savdo kariyeresi. Yani savdo kariyeresi, kariyeri pretapsa, uç kilip söz. Uç bu modülde siz buna savdo kariyeresi hakkında kapışanız. Savdo kariyeresi ne demek? Bugün bütün dünyaya nazar taşlasanız, maktabda yok institutu cidde
Kam adam savdo sotiq sohasida o'qiydi. Universitetda dunyo bo'ylab ta'limda o'qiyotganlar hatto men sotishga yo'qdir, yotishni sotmayman, sotish umuman asosiyatimga mos kelmaydi, bu mening ishim emas deb o'ylashadi. Ammo tasodifan har qanaqa kompaniyaga borsangiz o'kinda, har qanaqa kompaniyada hozir savdo bo'limlari bor. Savdo bo'limi bor. O'zi sezmagan holatda ana shu kompaniyani sotuvchisiga aynan qolganligini bilmay qoladi odamlarimiz. Bu nima degani? Savdoga kirish bu sotuvchilikni shunday holatki, ular sotuvchilar ko'pchiligi buni qilishni rejalashtirmagan bo'lishadi. Avvaldan bunaqa ishni qilishlikka o'zlari reja qilishmagan bo'ladi. Lekin oxir-oqibatda aylanib ular shu kasbni qilishlikka ularda nima bo'qoladi, ular majbur bo'lib shu holatga kelib qoladiki, ana shu o'zining kompaniyasida o'zining mahsulotini sotishlikka, o'zining kompaniyasi reklama qilishlikka ixtiyoriy, ixtiyorsiz holatda bunga ish jarayonida to'g'ri kirdolash kelib qoladi. Shuning uchun bugungi kunda biz talab qilayotgan aksariyat kompaniyalarda juda yetishmayotgan narsa savdo mutaxassislari. Kompaniyalar qanday sotish haqida o'ylar ekan, ular yaxshi savdo bo'limlari kerak ularga. Savdo bo'limlarini tashkil qilmasdan turib marketolog bo'ladimi? Marketolog, market shu tarmoq deganda endi, market tarmog'i aytamiz. Tarmoqni market deymiz, savdo tarmog'i. Market o'zi inglizcha so'z, savdo. Savdo, marketolog, savdogar. Buni o'zimiz bilmagan holatda bu kasbga kiramiz, lekin bu kasbni o'zimiz avvaldan rejalashtirmagan holat bo'ladi. Bu savdoni bir mashinani dvigateliga, ya'ni bir avtomobil dvigateliga taqqoslab ko'rishimiz mumkin. Bu qiziq, lekin qiziq bo'lgani bilan bu sohani, mana shu holatni taqqoslab ko'rishlikka baribir to'g'ri keladi. Masalan olsak, agar kompaniya savdo bo'limi bo'lmasa, kompaniya yashay olmaydi. Kompaniyamiz mahsulotlari bu avtomobil kuzovi. Savdo bo'limi esa bu dvigatel turiga hisoblanadi. Siz ajoyib tanaga, kuzovga, kuzov tanaga oladigan bo'lsa, kuzovga, biznesga, ajoyib zo'r biznesga ega bo'lishingiz mumkin. Lekin o'sha biznesingizda siz savdo bo'limingiz bo'lmasa, ya'ni dvigatelingiz yomon bo'lsa, har qanaqa zo'r kuzov bo'lsa, dvigatel yaxshi bo'lmasa, uni savdosi yaxshi bo'lmaydi. Bu xayrdor bo'lmaydi, yaxshi ketmaydi. Aytaylik, xatoki dvigatel zo'r bo'lsa, 60-70 otkichiga ega bo'lgan dvigatel bo'lsa, korpus kichkina yana bir korpus bo'lsa, u ham bir besamar ish bo'ladi. Chunki mutlaqo nosibligi yo'q bo'ladi-da. Qachonki bizda kompaniyaning mahsuloti zo'r bo'lsa, buni savdo bo'limi yaxshi bo'lsa, bunda natija sizdan biz kutgandan ham bo'lib chiqadi. Chunki kompaniya o'zimizni Skarvot community'ga oladigan bo'lsak, Skarvot community kompaniya o'zi zo'r. 200 yil ichida katta biznes bo'ladigan, undan keyinchalik ham juda chiroyli daromad keltiradigan. Keyingi 10 yildan keyin aytaylik 2035-yilga borib, 2040-yilga borib aytaylik, tadqiqot, ma'lumot, olimlarning bir hisob-kitoblariga qaraganda nima qilish ishonib ularni nimasiga qaraydigan bo'lsak, tahlillarga qaraydigan bo'lsak, 2040-yilga, olaylik 2040-yil deylik, Bitcoin 2040-yilgacha to'la mukammal, ya'ni o'sha ma'lum 26 million dona ishlab chiqariladi. Hali hozirgacha uni mining qilish, Bitcoin ishlab chiqarish jarayoni ketib turibdi. Bu 40-yilgacha borarkan. 40-yilga borganda Bitcoin o'sha 26 million dona ishlab chiqarilib, o'sha taqsim qilib boshqa qilgandan keyin u bozorni ma'lum bir qismini egallashi mumkin ekan. Aytaylik, jarayonda bozordagi ketayotgan mahsulotlardagi obrotlar hammasi Bitcoin orqali bajariladi, kriptovalyuta orqali bajariladi deydigan bo'lsak, lekin bugungi kunga kelgan bu tadqiqot oldingi yillardagi tadqiqot hozirgi tadqiqotga kelgan bo'lsak, coinlar juda ko'payib ketgan. Shunaqa o'sib borayotgan coinlardan bittasi nima Ethereum, ikkinchisi Tether, shuning uchun yana altcoin, dogcoin degan coinlar juda ko'payib bormoqda. Ana shu hisobga oladigan bo'lsa, 40-yilga borganda moliya bozorini yaqin 20%ini coinlar egallar ekan. Masalan, trillion dollar obrot bo'ladigan bo'lsa, trillion dollar obrotni 20% 200 milliardi shu coinni hisobiga to'g'ri keladi. Bizni texnologiyamiz rivojlanib borishligi esa o'sha 40-yilga borganda biz texnologiyamiz dunyoni yaqin 60 yillik 60% bozori egallar ekan. Ya'ni o'sha
1 trilyon деп ойлаган болсак, şunu 500-600 миллиард обороты Scarlet Community'ге, yani Venus Kestring технологияга туура келет экен. Бу келечекте жүдө мындан хам көпөйүп барган дарамат омилы, андан кийинчерик хам мисалан көпөйүп барган дараматларны сарасыга киредиган бир компания hisoblanat. Scarlet Community mesalan savdogarlara, sizlerden biz hamkorlar, biz şu kampanyanın savdogarları. Yani biz o şey kampanyanın mütehassıları, şu kasp egelerimiz. Mesela aytaylı, şifokorlik kasp bolsa, hardolçilik kasp boladigan bolsa, yoki novvoychilik kasp bolsa, o'shun sizga boshqa qanday bo'lishidan qat'iy nazar kasp. Siz bilan biz berib ma'lumot berib borishimiz ham bu bitta kasb ko'tardi. Siz biz kampanyani o'sha savdo bo'limida hamkorlarimiz. Çünkü biz sizdan biz ma'lumot sotayapmiz, kompaniyaga hamkorlik kelyapti, kompaniya rivojlanib boradi. Kelajakda ham sizdan biz reklamamiz orqali bu mamlakatlar o'zlarini hududlarda qurishlik uchun kelishadi. Bu, demak, sizdan bizni bilvosita harakatimizga bog'liq narsa hisoblanadi bu. Demak, solishtirmamiz bo'yicha kelgan bo'lsa, hozirgi kunda hamma savdogar. Hammamiz nimadir sotamiz. Aynı biz mahsulot sotamiz demak, bu ham kasb. Shu o'rinda Pareto tamoyilini eslashimizga to'g'ri keladi. Pareto usuli nima? Ko'pchilik Pareto tamoyilini 80-20 deb aytadi. Bu degan avvalgi darslarda atalib bo'lib, ma'nosi 80% boylik, 20% xalqni quldi degan. Hozirgi davrda biznesiga olsak 80% muvaffaqiyat, 20% shu tashkilotni nimalarga ishchi savdo bo'limiga to'g'ri edi. Yani savdo bo'limi bu market biz hamkorlik, sizlar biz hamkorlik bo'ladigan bo'lsak, masalan, kompaniyadagi kelishuvga xastodir hozir masalan o'sha 100% 5 ga bo'lib o'sha eng yuqori 20% eng yaxshi xizmat ko'rsatayotgan mana masalan expert, top expert, sky expert degan masalan to'g'ri kelsa, qolgan 80% qolgan hamkorlarga to'g'ri keladi. Qolgan hamkorlar ichidan o'sha yuqoriga, ya'ni umumatadir ishlab boradiganlar 20% ko'p, bular masterlar shunaqangi keladi, leader masterlarga to'g'ri keladi. Ha, demak qolgan 20% yo'q, nima deydi, balig'imiz bo'shmas deganda qanday. Oxiri 20% esa faqat nol yuradigan. Ishtima qo'shmadi, bo'lmadi, bu ketdi, bu ketdi, bu bo'ldi, mana bu bo'ldi deb shunaqangi har bahonalarni qilib, muzastodir vaqtini o'rganishga, o'qishga sarf qilmadigan, kasbini egasi bo'lishga, kasbini o'rganishga vaqtini sarf qilmaydigan odamlarga to'g'ri kelar ekan. O'sha eng qulay 20% odamlar butun hamma kompaniyani oyog'ini tortar ekan. Qolgan o'sha yuqoridagi eng yuqori 20% 80%dan tashqaridagi 20% aholi o'sha xalq deymizmi, kompaniya hamkorlar deymizmi, bular o'sha Pareto tizimida ishlaydigan eng ilg'orlar bo'lib, asosiy ulush o'shalarga to'g'ri kelar ekan. Bundan tashqari o'sha savdo bo'limlarimizdagi 20% yuqori lavozimdagi eng barakali, eng samarali ish olib borayotgan xodimlarga to'g'ri kelsa, hattoki ba'zi bir kompaniyalarda kompaniyani rivoji nafaqat savdo bo'limi, hatto mijozlarni o'sha 20% mijozi ustiga to'g'ri kelgan ekan. 20% mijoz eng astoydil harakat qilayotgan, eng ko'p sizdan mahsulot qilayotgan va shunisiga yoki biz hamkorlarimiz oladigan bo'lsak, masalan hozirgi kunda Scarlet Community 100-inch UST, ya'ni Uniskistan texnologiya, Uniskining turli texnologiyasi muvaffaqiyatini oladigan bo'lsak, bu tashkilot tashkil qilingandan ko'ra, masalan hozirgi eng keyingi paytda Dubai, masalan Sharja, Arab Emirligi biz eng yaqin eng mijozlarimiz eng afzali o'sha 20% kelgan mijozlar bilan aylanib turibdi. Mana Avstriyada, Avstraliyada Rothhook quradigan bo'ldi. Bu masala u ham davlat pul ajratmaydigan hamkorlar kamligi sababli ularning mablag'lari yetmaydigan bo'lganligi sababli u qurilish to'xtab turibdi 500 metr holanki, atigi 500 metr o'sha shaharni universitet qaysi qatnov joyidan tepalikdagi universitetga bo'ladigan universitet shaharchasi deymiz, o'quv butun o'sha yo'llam universitet, institut, ilmiy shunaqa joylar hammasi o'sha yerda 500 metr uzoqlikda, lekin bolalarimiz bola joyda joylashgan ekan. O'sha 500 km joy bo'lgani bilan tepaliqqa harakatlanib chiqib borishlik kerak ekan. Hamma u yoqqa zinapoyadan ko'tarilib chiqib boradi ekan.
şu jogu kuruluşları macarlangan edin. O şu jogu kuruluşları macarlangan edin. Malum bir sebeple bu teknik ve maliyem sebeple göre o tuhtap durdu. Bundan ki Hindistan'da, bana Hindistan yana kaytaktan hazır, bana ahirge haftada Hindistan, memleketten yana delegasiya geldi, ulak uyumda organdı. Aval bir başlangan paytimizde malum bir sebeple göre savda tuhtap koyandı. Bu yolda birileriyle köp olamayanı yığıp, aholiga bu biznes turini ochiqlangandan keyin bu ya'ni o'sha partnerlik tizimi borligi, tarmoqning marketing elementi borligi sababli hukumatga bu yoqmasdan xalq, har bir hukumat xalqni boy bo'lishidan qo'rqadi. Chunki xalq boy bo'ladigan bo'lsa o'ziga mustaqil bo'lib qoladi. O'z ixtiyori o'zida bo'lib qoladi. Davlat ishga aralashib qo'yadi. Shuning uchun ular ko'p aholi qismini tub bo'lishini istaydigan bo'ladi. Bunu açık ayetçiliğimiz uzunuzdan konu tuttu. İmkan kadar bu cüde galeti bir galemiz fikir, galet insanilik fikir böyle de. Lekin kançelik, bize aslında kançelik ahalı boy ve davlat boysa, davlat çünkü rahmet toplar boy ve davlat böyle de. Şivesiyen oğlu zaman boysak, Şivesiyede mesela böyle neytral. Hiç kanakalını bir cemaatle kırmaydıkan bir şuna hangi memleket edildi. Lekin ahirge davga kelganda ham ular ham NATO'ga kirishga harakat qildi. NATO blokiga kirishga harakat qildi. Chunki dunyoda hozirgi notinchlik, butun mamlakatga ikkinchi mamlakatga agressiya qilishligi, bosib kirishligi sabablari bo'yicha davlat rahbarlari ham ko'p narsani o'ylashga to'g'ri kelib qoldi. Bundan tashqari o'sha oqim deymiz, boy badavlat oqimlar ko'p mamlakatlarni parchalanishligida masalan mana SSR degan mamlakatda yashagan. SSR qudratli mamlakat bo'lgan. Uni parchalanishiga sabab bo'ldi. Og'ir bo'lsa 80-yinchi yillardan keyingi davr oladigan bo'lsak, boy badavlat, ilmlik, ya'ni utechka informatsiya, utechka mozgov, rus aytadi utechka mozgov, utechka bogatov deydi. Ya'ni o'sha boy badavlat odamlar, o'sha 20% aholini qariyb 40-45% chetga chiqib ketdi. Aql egalari ham ko'pchiligi chetga chiqib ketdi. Mamlakat davlat rivojlanishdan to'xtab, qorovullikka aylandi va natijada parchalanib ketdi. Hozirgi kunda mana bu urush natijasida Rossiya Ukrainaga nisbatan qilayotgan agressiya sababli Ukrainada Ukrainada ham bor 20% boylar chiqib ketdi. Rossiyada 48% oxirgi ma'lumotlarga qaraganda 48% boylar chiqib ketgan. Rossiya davlatidan tarqalgan. Bu davlatni qo'shoqlashishiga, davlatni tanazzuliga sabab bo'ladi. Demak biz xalqimizni nima uchun boy badavlat pullar safiga qo'shamiz deymiz. Yana ayni shu 80-20 tendensiyaga yana tamoyilga keladigan bo'lsak, kompaniyada hozir dunyo miqyosida oladigan bo'lsak, 90-10 tendensiya bor. 90-10 tamoyil bor. Ya'ni 10% aholining qo'lida 90% boylik bor. 90% aholining qo'lida 10% boylik bor. Shuning uchun dunyoni qashshoqlik, qochoqchilik, shunaqangi bir to'fon İnsonga nisbatan insonni boshqarib turadigan oliy zot bor, bu iloh bor. Bu iloh hamma narsani muvozanatga solib turmasa, hamma yo'q barbod bo'ladi. Shu sababli dunyoda to'fonlar, ya'ni nochorlarning haqqini boylar, badavlatlar islom qoidasiga oladigan bo'lsak, zakotdonlar zakotlarni egalariga berishlik kerak. Bu kambag'allarga o'zini boyligini qirqdan bir ulushini berishlik kerak. Shu narsadan qochilganligi uchun, shu narsa bo'lmaganligi uchun ko'p joylarda tanazzullar uchrab ketildi. Keyinchalik mana hozirgi holatga kelib insoniyat ko'p joyda uyg'onib qoldi, nima ekanligini bilib qoldi. Katta jamoat bo'lib, birlashmalar bo'lib ishlashlikda ko'pchilik birga bo'lib katta jamoalar tashkil qilingan paytda muvaffaqiyat bo'lishligi hamma tomonlama tekshiruvlardan o'tgandan keyin mana hozirgi kunda dunyo omilida qaraydigan bo'lsam shunaqa bo'libdi. Kompaniyadan qaraydigan bo'lsak, kompaniyamiz faqat bitta mamlakat emas. Keyingi paytda qanaqadir bir noto'g'ri fikrlar tarqab, bu Rossiya narsasi, Rossiyaga pul ketyapti, urush chiqqandan keyin shunaqa fikrlarni ham ommaviy siyosiy maydonga tashlaydigan, ijtimoiy tarmoqlarga tashlaydigan ahmoqlar bor-da, hamma pul o'sha yoqqa ketyapti, Rossiyaga ketyapti, urushlar pulni olib urushga ketyapti degan gaplar bo'lib, ancha suyanchli dunyoda sezildi. Lekin undoq emas. Aslida bu kompaniya Amerikada, Angliyada ro'yxatdan o'tgan bo'lib, asosiy bu sinov maydonining bittasi Belarusda bo'ladigan bo'lsa, Belarusning to'lgan mamlakat, to'lgan davlati o'zini
Yurtta da burada olsa ikincisi bana Şarjı'da sınavlarla onu tuttu. Bu ise çok aşırı kaynı bir fikirlerle yani takip edilen onun bir tamamen omul hesap edildi. Çünkü bu kampanya Rusya'nın kimaz. Rusya'da tabii ki endi hazır kandardı bir kişinin bir masafede kuruluşa harekat var. Lakin mablağlar ölçülü borcuna kampanya borçlandırışa sınav maydanlarını kuruluşa plus kanaka bir davlatta çok fazla bulamaz. Lakin Minsk'ın teknolojiye joylaşkan mesela o'sha Dubai'de hozircha soliqda ozod qilingan. Lekin mana bu soliq shuncha emas, mezon ular Dubai'de soliq bergan taqdirda 1% soliq bo'ladi. Belarusiyadagi eng ilg'or davlatga eng ko'p soliq to'lovchi kompaniya sifatida UstEnch tanilib bo'lgan. UstEnch rebranding bo'lib chiqqan masalasida ko'p savol javobga bo'ldi. Hozirgi kunda ham bir muammolar ko'tarilib turibdi. Lekin rebranding qilinishining sababi Skyway deb atamay qo'yganligimiz sababi Skyway kompaniyasini yuzini qora qilishga ulgurib qolindi. Shuning uchun rebrandingdagi UstEnch'da patadigan bo'lganmiz. Hammamizga, hamkorlarga, sizlarga, hammalaringa shuni maslahat beraman. Keyingi atamalarda o'zimizni to'g'rilab, o'zimizni o'nglab UstEnch incorporation deb atadigan bo'lsak, muvaffaqiyatga erishishimizda katta tamoyillardan bittasi qoladi. Demak, bugungi mavzuimizdan xulosa qiladigan bo'lsak, o'z ishimizni, kasbimizni mutaxassis bo'lishimiz kerak. Savdo marketing, savdogar bo'lishimiz uchun o'sha narsani, ya'ni o'sha savdo bo'limida 20% bo'lsa, bir jamoani 20-80% 100% odam bo'ladigan bo'lsa, o'sha eng yuqori 20% odam. O'zimizni kasbimizda, yo'nalishimizda, mutaxassis parmalar miyamizda qurbaqalarni chiqarishni o'rgandik. Bu safar mana bu kariyer, savdo karyerasi, ya'ni qisqaroq kariyer qanchalik biz o'z kasbimizni mutaxassis bo'ladigan bo'lsak, o'sha yuqori 20%likka erishishga harakat qiladigan bo'lsak, dunyoning 20% boy bo'lishiga kompaniya harakat qilyaptimi? Biz o'zimiz o'sha 20% bo'lishga undashimiz kerak. Biz o'rganishimiz kerak, o'qishimiz kerak, hech qachon charchab qolmasligimiz kerak. Yarim yo'lda to'xtab qolmasligimiz kerak. O'z kasbimizni davom ettirib borishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun sabr-toqat, qanoat kerak bo'ladi. Ko'pchilik hayotda muvaffaqiyatga erishmaganligimda qaraydigan bo'lsangiz, muvaffaqiyatga erishmaganligining sababi kechgacha televizor tagida o'tiradi. Bitta ko'nglidan chopib, ko'nglidan yugur borib ish qilish kelmaydi. Zombi ashkni tomosha qilib oladi-da, o'sha zombi ashkni tagida o'tirib, umrini befoyda sarflaydi. Demak, umrini 80% behuda narsaga sarflayapti. Ana shu televizor tagida o'tirgan vaqtini olib, biznes o'rganishga, tarmog'imni takomillashtirishga, o'z kasbimni ustasi bo'lishga harakat qilgan bo'lsa, albatta natija bo'ladi. Kimki harakat qilsa, mana masalan, bizni eskilarimizda ota-bobolarimizdan qolgan gap bor, olma pish og'zimga tushgan bilan olma ham pishmaydi, og'zim ham tushmaydi. Harakat qilmasangiz hech qanaqasiga. O'sha og'zingizga olma tushishi uchun ham olma daraxtining tagiga borib, yuqoridagi bir qutlagan mevani tagiga kelib, og'zingizni ochib yursangiz, shunda ham o'sha Allohning izni bilan meva uzilib tushsagina og'zingizga tushadi. O'zi tushmasa tushmaydi. Shunaqa bu o'zbolachilik bilan mana 100 so'm, 200 so'm, 100 dollar, 200 dollar, 500 dollar, 1000 dollar tikib qo'yib, ha endi bo'ldi, mazur, boy bo'laman. Deyishlik xato ekanligini allaqachon tushunib yetganmiz. Tushuntirganmiz odamlarga. Baribir ham hozirgi kunda shuni tushunmaganlarimiz bor. Tushunmasak qiladi-da, kelib, men falon vaqt pul qo'yib natija ko'rmadim, qoldim, bu qildim deydi. Chatlarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, chatlarimizda bu mavzuda kelayotib borilgan ko'p savollarga javoblanib beryapmiz, yozyapmiz. Meni bitta xursand qiladigan narsa borki, hamkorlarimiz ichida juda teran fikrlaydigan sheriklarimiz bor, hamkorlarimiz bor. O'z fikr mulohazalarini chatda yozib borishyapti. Demak, o'zi takliflarimizga hammasiga yetkazishimiz kerak, ularni tushuntirishimiz kerak. Bu yerda biznes yaxshi ekanligini, afsus qilmaslik uchun, masalan, hech qanday davr qolmadi-da, 15-chi etap yakunlanmasdan turgan kompaniyaga berishi mumkin. Bu yerda mana ancha mamlakatlar hozirgi kunda shartnoma bilan tuzib turibdi. Shartnoma tuzgan kompaniya mamlakatda bor. Oldingilarini mana bugungi nimada ta'kidlab o'tdim, bugungi berilgan postda aytdim. Bitta ishni ish qilishga shu masalan o'sha jarayon shartnoma jarayoniga tayyorgarlik ko'rish jarayoniga ham bir proyekt deydi. Loyihadan avvalgi tayyorgarlikda ham uzoq
6 ay 7 ay vaqt qo'yar ekan. Ba'zi bir holatlarda bitta shartnomani qilindimi, bitta mamlakat qurmoqchi bo'ldimi, o'sha mamlakatga qurilish boshlanishiga 2 yildan 4 yilgacha vaqt ketadi. Udashni holatda bo'lganda 1 yildan ortiq bir yilga vaqt ketar ekan. Agar o'sha tizim soha egalari hammasi hamjihat bo'lib, hamjihat o'tirib o'sha davlatning bütün tashkilotlari rahbarlari, o'sha vazirlari, davlat rahbarlari birgalikda o'sha bir yoqadan boshqarish boshlagan bo'lsa, yaxshi holatda 1,5 yilda bitta rusum kerak, yuzaga kelib qurilish boshlanadi. Demak, biz o'sha dekabrdagi 4 ta mamlakat bilan qilingan ishlar ba'zi bir kompaniyalarni hozir 70%ga, 75%ga loyiha oldi ishlari yetib qoldi. Xudo xohlasa tez kunlarda mana shu bitta ikkita davlatda qurilish boshlanib qolish ehtimoli bor. Lekin aksar holatda biz Rashid qo'shimiz kerak. Bir yil bo'lib o'tsin, bu yil dekabr keladimi? Bu yil ham hash-pashuncha o'tib ketdi mana. Bu yil ham shunaqa o'tdi. Bir dono kishini bir gapini eshitgandim, bobomiz ham aytardilar. Tong otgandan keyin bomdod namozini o'qildimi, kunning barakasi ketdi derdilar. Mana shu soat 5 bilan 7 ning orasida ekan. O'rtacha olganda 5 soat 5 bilan 7 ning orasida kunning barakasi bo'lar ekan. O'sha 5 bilan 7 ning orasida kim o'zini ishini boshlab, o'zini sohasiga bir o'zini hayoti jarayoniga bir qadamini qo'yib olsa, maroshiniki ekan. Demak, bunda to'qilgandan keyin 2 soat o'tdi, kunning barakasi ketar ekan. Seshanba, dushanba o'tib, seshanba keldimi, haftaning barakasi ketar ekan. Chislo 5-inchi bo'ldimi, oy barakasi ketar ekan. Fevral oyi o'tdimi, yilni barakasi ketar ekan. Biz hozir 6-chi oyda turibmiz. Yil Alloh uchun o'tib ketdi desak ham bo'lar edi. Bu yil o'tib ketdi deb hisoblaymiz. Lekin harakat qilyapti, natijalar bor, yo'nalishlar bor, juda jadal ishlab turibdi. Shunday bo'lgan taqdirda ham mana shu narsaga e'tiborga olib, o'zimizni harakatimizni qilsak, o'zimizni bir kasbimizni rivojlantirishga, ayniqsa qolaversa o'zimizni oilamiz, farzandlarimiz, atrofimizdagilar xursand bo'ladigan davr kelishiga oz muddat qoldi. Shuning uchun so'ragan holatda savoli bo'lsa, berib chatda onlaynmi, offlaynmi, masalan chatga yozib qo'ysa savollar javob beriladi. Taqrib kompaniyani rivojlantirish sizdan biz qo'limizda kattaroq daromad olishligimiz ham har tomiz o'zimizni qudrat nimamizda. Shu umrimiz 20%ini shu o'zimizni biznesimizni rivojlantirishga sarf qo'ysak, demak 80% nima petro pareta tamoyilini qilgan bo'lar ekanmiz va natijada hech bo'lmasa 20% quvvatimizni kasbimizga yo'naltirib qo'yadigan bo'lsak, muvaffaqiyatimiz bilan bizning tomonimizda ekan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savollar bo'lsa marhamat. Baxtiyorjon ekranimizdan boshqa hech kim yo'q ekan. Nima, nikto nima deb. Salomat bo'ling, tanjoning sog' bo'lsin. Naziraxon bilan Uchanxon kirishibdi, chiqib ketib qolishibdi. Bunjalda Uchanxon eshitdilar-ku. Uchanxon bilan o'dilar, salomlashuvdi. Naziraxon xabarlari yo'q. Boshlanmadi deb o'ylab, yo'q tugadi deb chiqib ketib qolish kerakda. Mayli. Zaps. Qo'shimcha zaps programmasini yoqmanman. O'zimizni tanimamizda webinarlar chatimizda, sahifamizda yozuv chiqqanda yozuvni chatga tashlaymiz. Savol bo'lsa marhamat. Baxtiyorjon, siz aziz qopsiz, demak. Siz ham tushunarli, o'zingiz juda yetuk mutaxassis. Kelganingizda bir kirsangiz bo'lar ekan, Namangan kelib turibsiz ekan, ish turibman. Bir kirsangiz bir masalada boshlarimiz bor. Demak, bugungi webinarimizni yakunlaymiz. O'zi qisqagina edi, o'sha qisqagina vaqt narsani ham tayin sabablari bor cho'zilib ketdi. Inshaalloh keyingi safarlarda yaxshi ketadi. Allah'a emanet olun, vaktiyat salamat olun, tanıcağım sağ olsun. Berçege, biz bunu zapsi de işleyip ilerleyelim, sağ olun, salamat edileyim.
Uyuyla barakat, kasbiyle barakat, amirinle rızkıyla barakat. Hayır azizlerine tinç tutuyor, şaşırıyor, estağfurullah. Hayır sana makbul ile, aman bol ile.